Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bugun xolis yuklarimizni tushirib oldik. Mana заказ ga седло so'rashyapti, седло larimiz keldi. Mana ресор larimiz yangi пачка, xudo xohlasa. Oldi, orqa keldi. Mana bu tomonda амбросовка повода ga. Mana yangi бампер so'ragan akalarimiz bor, ularga keldi заказ lari. Xo'p, балка miz keldi. Mana bu tomonda alyuminiylarimiz bor. Hozir orqamiz, xudo xohlasa, заказ imiz chiqib ketadi. Bu tomonda ham mana седло larimiz, mana ресор larimiz. Задний ресор lar biri ham bor, ikkisi ham bor, xudo xohlasa. Bu tomonda ham keldi, mana подсветка yevro so'ragan mijozlarimizga ham электронный si ham bor, ручной i ham bor. Xudo xohlasa, yangi tovarlarimizni tushirib olganmiz. Hozir заказ larimizni chiqarib olsak, xudo xohlasa. Kimga nima, qanaqa zapchastlar aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha yetkazib beramiz. Salomat bo'linglar.